Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, Moskvich ishqozlari uchun Norin avtomashina bozorida Moskvichlarimizni vashi zo'r cho'tkilaridan video syomka qilganmiz. Ko'ringlarchi, meni nazarimda Norin avtomashina bozorida narxlar sal arzonga o'xshadi. Ko'ringlar, sizlarga ma'qul keladigani ushbu videorolikda bo'lishi mumkin. Ma'qul kelgani bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yganmiz. Egalariga aloqaga chiqib, kelishib, avtomashinani xarid qilib olishlaringiz mumkin. Albatta, videoga like bosish ishdan chiqmasin. Kanalga mehmonlar bo'lsa, podpisatsiyani bosib, hamda yonida qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni mana shu yuklab borayotgan videoroliklarimizni eng birinchilardan bo'lib kuzatib borishingiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Do'stlar, Moskvich ishqibozlari uchun mana sizlarga navbatdagi Moskvich avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Yili necha aka buni? 81-yil. 81-yilda ishlab chiqarilgan, ha? Xo'p, balonlar bilan bitta tanishib qo'yilikchi. Balonimiz yaxshimi, tishlari o'rta holatda, diskani ham chiroyli qilib bo'yab qo'yishibdi mana, ko'ringlarchi. Kraskasi qanaqa aka bo'lganmi buni? Kraska yengil, tomdan past. Absolyut bo'lgan. Bitta motorni ko'raylikchi, ochiqmi? Bitta ochib yuboring mana shu motorni. Motor. Usilinli motor. O'zini motorimi? O'zini motori, usilinli qilingan deyishyapti. Xo'p, gazimiz o'rnagan, akkumulyatorimiz yangi. Yaxshi maka holati. Satrimizchi? Satrimiz 2141. 2141. Bitta yurgizingchi aka. Mana shu bitta o'talishini ham bitta ko'raylik. Hop. O, ana do'stlar, ko'rdinglar, avtomashinamiz yurdi uje. Hop, motorda rasxodlar yo'qmi? Ha, 1,5 oy bo'ldi motor qilinganiga. Yaxshi, motor holatlarimiz. Hop, turursin-a. Bo'ldi, o'chirib qo'ying aka. Yaxshi, o, bak o'yladim, ha, diskiga moslab qo'yibsizlar-da, chiroyli qilib, ha? O, qaranglar, gap yo'q. Xo'p, bitta salonlarni ham ko'rsataylikchi endi. Salonlarimiz, avshikalarimiz ham holati yaxshi, linoleum ko'vrik bo'lgan. O'r rul nimaniki bu? Sportivni rullargacha qo'yib qo'yishgan ekan. Gap yo'q. Xo'p, mana audio sistemalarimiz bor. Holati, chexollarimiz, mana to'rlarni ham juda ham chiroylisdan kiydirib qo'yishgan ekan. Salon holatimiz yaxshi. Mana orqalarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Orqalarida ham to'rlar bor. Kolonkalarimiz Kenwood, gap yo'q. Gazimiz ko'p qo'yilgan aka, gazimiz. Orqa balonlarimiz yana ko'rib turganingizdek. Gazimiz nechta? 80 tami? Ha, 80 ta. 80 talik temir gazlarimiz bor. Bozorga tayyorlanmagan. Ha, bozorga. Shu bitta tagini ham ko'rsatib qo'yilgan, mana tag qismlarimiz. Yaxshi. Endi buni pulini aytingchi, puli qancha buni? 22 kelishamiz. Kelishamiz. Qancha qilib beramiz aka? Mo'jilga yaqinroq qilib aytavering aka. 20 atrofida berib o'ramiz, ha? Naqsanaga. Momoda pul yetmay qolsa-chi aka, 15 million puli bor. Qolganini bir 15 kun yoki 20 kun atrofida qilib beramiz desa. Kelishaveramizmi? Kelishaveramizmi? Dokumentlari qanday bo'ladi? Dokument o'zim bor. O'zingiz nomingizda generalni afarmlayna bo'lavlar. Bo'ldi. Liboy bo'lar ekan do'stlar. Telefon raqamni beringchi. 99lik. 111. 72 12 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kompyuterlarni egalari bilan kelishib, mana avtomashinamizni xarid qilib olishingiz mumkin. Bu o'sha Norin avtomashina bozorida turibdi Moskvichimiz. O'zi qayerdan bu? Chinoboddan. Baliqchini, mana Chinobod. Zan ekan, ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Mana avtomashinamizni avi yo'q, mana bemalol tekshirib olaveramiz. Bagajni ham bor, beraman tepasiga. Bagajni ham qo'shib beramiz. O'sha naqd ichidami? Qo'shib beraman. Bo'ldi, 20 ichida o'sha bagajni ham qo'shib beramiz deyapti. Ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Do'stlar, mana sizlarga Moskvichimizni mana pikap variantidan ham ko'rsatib o'tamiz. Yili necha aka buni? 90-yil. 90-yilda ishlab chiqarilgan, holati bilan tanishib chiqamiz balonlarni. Yaqinda qo'ydingizmi deyman aka? Oldiga. Bir hafta bo'libdi, oldiga. Orqasi ham yangimi? Orqasi sal. Qo'yib ham beraveraman.
Şu haliki, bana orkası eskirip kaptı. 100.000 gitti bir erken oldu. Haa, bana arızandan koyduyuz mu? Bitti, oldu. Haş motorudan onu da görüp böylekçi. Motorları, kolatımız haki yakşı mı? Yakşı, garanti. Yoğun almıştırdım, bir hafta buldum. Moy yemeydi mi? Doğrusu ne doğru? Yok, özümge minemende oldum, az bir şey yapım, zehri lokma oldu. Statörümüz ama yakşı mı? Statör, kanatke dedin mi? Kanatke, hop, akümülatörümüz yakşı. Gazımız uğruna gən, ha? Ha, gazımız uğruna gən. Gaz uğruna gən. Neçtəli gazımız? 80 tane ama kuraklı mı? Kapron mu? Karopkamız çəkən? Karopkada vaç oğazı. Oğazı? Ha, zora gən. Mən minik görüb özüm dolu oldum. Yakın dolu oldunuz mu? Abir 10 gün, 10 gün buldu. İndi ağzını pul kere pulu kere alıp kaldı, ap çıktınız. Yaxşı. Bitti mən salonu qucatmayı qısqaçı mənə. Qızıq allayı. Salon halatımız. Lululiler bugün. Rullarımız. Mənə çikollarımız hem. Qucalik. Atılı qısmımız. Hop. Mənə o əlgilerimiz geçe var akın da. Yaxşı. Mənə bagatılar geçe var. Kapron 80 təlik dedik. Mənə iki konamız. Qurtdurubsular. Neçə tonnə aldınız əkə bunda? Bir yükləb görmədinizmi? 800 kilo yükləb. 800 kilo yükləb gördünüz? Yükləmədim amma. Əl işgə çıxmadım, HDP kuzəyərlə qalıb. Aha. Bitti, təyinə kursat qoyuq bu usulünü qəmir risollar. Sol qılıb pırdinəyə qoydurdum. Aa, təyinə saxçılarım saçılgan şəklə uşub qəmir. Saxçılar təyinə qoyduğuna mən pırdinə qoydum. Ha, pırdinə qoydunuz. Yaxşı, mənə avtomaşinamız mənə orqa tomondan görünüşlən. Zor ekan mı? Bunu aka pulunu aytingchi, qancha qilib beramiz? Endi 18 deyapti. 18 million? Ha, endi kelib. Kami bor. Yana beramiz. Qancha qilib beramiz aka buni? Mujalga yaqinroq. 15 tevalariga. 15 yarim bilan 15 ta orasi bitadimi? 16 ga bormaydi. Lekin men o'zim qayib kelib qolgan rasmotim chiqsa bo'ldi, birovni 1 so'm otishga buni kerak emas-da menga. Aligilarimiz ham butun mekan aka ramalarimiz. Ramalari butun. Endi haligi nima tiygan ekan bir ikki yerga haligi. Masalan tiygan ekan. Chiqa. Yo'q, chiqa yo'q ekan. Ko'rishatda yo'q bo'lsa kelishib. Bo'l, telefon nomeringizni beringiz aka. 97-lik. 97-lik. 623. 623. 28 78. 28 78. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa, kelishib qolamiz. Kelishib. Men aytaman, dokumentlar qanaqa bo'ladi? Kim nomida mashina? Dokumenti men nima qildirib keluvdim? Hali general. Aha. Hali minaman. Endi u aytayapti, hozir men qilib berishga huquqim yo'q ekan. Hali general. Agar nima bo'lsa, kelishib olsak, 1 million deb o'tib nima qilib beraveraman? O'tib beraverasiz. O'tib, biroq nima qilib olaveradi? O'z o'tkazaveradi. O'z o'tkazaveradi. Endi men ham bittam boshim qo'rib yurmaydi deyman-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Egasi yaxshi odam. Egasi zakonni, chustli. Bo'ldi. Agar iltimos qilamiz, bo'pti, yana o'tkazib beraveraman desa, o'tkazib beradi. Bo'lmasa men 1 million deb kelishiga narxdan kechib ham beraveraman. Kechib ham beraverasiz. Biroq, yaxshi. Mobodaki 10 million puli bo'lsa, ha, zararlı güç yapıştınız da. Ha, boldu boldu, çünarlı. Dostlar, görüyorlar, eğer de makul kese, kaç numaralı telefon kılıçsa? Aşı makul olursa, bir tane aşı var. Aşı numaralı, ha? Boldu, aşı numaralı gala kaçık olasılar. Kogan kamp kislerim, beni ilgiler bile kilişip, her iki borçlar mümkün bana. Hafta maşınlarımızı kol atanı kurduyla. Yaxşı. Dostlar, bana sizlerge, maske içimizi 88. yılda işlep çıkarlıca annem kursat butamız. Bana prinsipleri geçeyken hazır. Toluq malumatlarını bilamiz. Aka, motorlarimiz holat qanday? Holat o'rtacha. O'rtacha. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q, ha? Korobkalarimizchi? Korobkada dovush yo'q. Dovush yo'q, ha? Hop, gazimiz o'rnagan ekan, ha? Akkumulyatorda ham holati yaxshi ko'rib turibsizlar. Statorimiz ham yaxshimi? Radiatorimiz butunmi? Butun. Butun, ha? Nima? Matiz nima qo'yilgan? Vakuum tormoz. Ha, tormozga matiz vakuum qo'yilgan. Ha, elektronika mana ko'rib qo'yamiz do'stlar. Ko'ringlarchi, hozir balonlarimiz o'rtacha holatda, kalpaklardan o'pishdi, kobalt kalpagimiz bu. Hop, mana apshkalarimiz joyida, yaxshi lilolin kovriklarimiz bo'lgan, audio tizimlarimiz yo'q ekan, lekin chexol holatlarimiz mana ko'rib qo'yamiz. Yaxshi. Rulimiz audio. O, gap yo'q, rul
gap yo'q. Rolimiz zo'r ekan lekin. Orqa balonlarimiz o'rta holatda ozgina eskirib ham qopdi orqasi. Bizlarga qo'yilgan mana. Ha, patrellargacha qo'yilgan. Gazimiz 80 tali bu. 80 tali mana temir ekan lekin. Gap yo'q. Zapaskalarimiz ham bormi? Zapaska yo'q. Mana prinsipimiz. Xo'p. Ikkita qulayligi bor. Mol tosh ham bo'ladi, bu yog'ni bot chiqarib. Ha, ajratib o'tirsa ham bo'lar ekan mana bitta. Bot chiqarib bo'ladi. Ha. Gap yo'q. Nechi bu aramamiz razmeri? Aramamiz razmeri bilmadim endi. 4 tomon sig'adi qisqasi, o'rtacha. 4 tomon sig'iveradi. Ha, bitta tagini ko'rib qo'yaylikchi mana shu aramamizni. Xo'p, mana profil qo'yilgan ekan-a. Managa nechta 2 ta, 3 ta qo'yilgan ekan shikli. Mana profil balonimiz, prinsipimiz. Eshiklari ochiladi shunday bo'ladi. Eshiklari ochiladi, yerga qo'ysa mol bemalol chiqaveradi. Ha, asosiy shu mol tashigani moslangan ekan-da prinsipimiz. Yaxshi. Prinsipimiz chiroqlari ham yonadimi? Yonadi. Yonadi. Yaxshi. Puli qancha ekan endi buni? Bu 16 million deyapmiz, kelishamiz, kami bor. 16 million. Kami bor. Kami bor. Qancha qilib beramiz bir mo'jalga yaqinroq qilib aytingchi, hali 14 shuning atrofida mo'jal. 14 atrofida. 14 dan pastda bitadimi? Yo'q. Biz kelishamiz qani. Kelishaveramiz. Xo'p, 13 bilan 14 orasida kelishamiz. Kelishaveramiz. Mobodo pul yetmay qolsa bir 7 millionmi 8 million puli bo'lsa, qolgani bir 10-15 kunda qilib beraman aka, bir oy desa uzoqi desa. Kelishaveramizmi yo'g'iga? Yo'q, naqd bo'lmasa bo'lmaydi. Faqat mashina olganmizda. Ha, faqat naqdgami? Bo'ldi, faqat naqdga tushyapti telefon raqamingiz. 94lik. 94lik. 381. 381. 05. 05. 69. 69. Bu nechi kilometr yuribdi bu gazimiz 80 tal bilan? 80 tal. Yetgan qancha yuradi? 80 tal. Nechi kilometr yuribdi? 170-180 kilometr yuraveradi. Yaxshi, do'stlar, mana ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa, egalariga aloqaga chiqasizlar, qolgan kampkuslarni egalari bilan telefon orqali yoki kelish. Bu alinga ruxsati bormi prinsipga? Yo'q, prinsip dokumenti yo'q. Ha, dokumenti yo'qmi? Ha, bo'ldi. Uni aytib qo'yishimiz kerak. Prinsipga dokument bo'lmagan ekan. Hisob bo'ladi. Yaxshi, do'stlar, ko'ringlar, ma'qul kelsa, aloqaga chiqasizlar mana. Prinsipni o'zini ham sotaveramiz. Prinsipni o'zini ham sotaveramiz. Prinsipni o'zi qancha? 4 million. 4 million bersa prinsipini ham beraveramiz alohida. Bo'ldi. Prinsip so'raganlar ham chiqib qolishi mumkin-da. Juda ko'pchilik so'rashayotgan. Prinsip bo'lsa mana 4 million naqd sanangan mana beraveramiz deyapti do'stlar. Yaxshi. Do'stlar, Moskvich ishqozlar uchun mana sizlarga navbatdagi Moskvich avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Yili 89-yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, keling endi bitta holat bilan tanishib chiqaylikchi. Balonlarimiz o'rta. O, pastda eskirib qopdi, hozircha yurib tursa bo'laveradi. To'g'risini aytishimiz kerak aka. Bu motorini bitta ko'raylikchi. Rasxot yo'qmi? Rasxoti bor. Rasxoti bor. Bo'ldi. Bitta avtol almashtirganda yarim litr chiqadi. Bitta avtol almashguncha yarim litr rasxoti bor. Akkumulyatorimizchi? Yangi, yaxshi. Yurgizadi. Bizning chisasiga yozib qo'ygan 6 oyga garantiya. Terilganmi bu? Terilmaganmi? Yo'q, terilmagan, yozdirib qo'ydim. Statorimizchi? Stator ham zo'r. Radiator butunmi? Butun. Bo'ldi, korobka, zadimiz. Ovozlar yo'q, yaxshi. Yo'qmi? Yaxshi. Hadoyimizchi aka? Hadoy. O'ziga havola qolsa, o'rtacha. O'rtacha. Bir ko'rsatib olaveradi. Ha, yaxshi. Mana eshik aka, bu nima bo'lgan bunga eshikka? Ochilib ketganmi? Sal ochilib ketgan, mashina nimasi bor ovoz. Boshqa yerlari zo'r. Ayib yo'q. Tagida turgan joyi yo'q. Xo'sh, mana chexollarimiz yaxshi. Aka, bu sidina nima? Boshqa mashinanikini qo'yilganmi? Ha? Chexma sidina. Sidina nimaniki? 07. Ha, o'sha 07 niki boshqa sidinaga qo'yilgan ekan. Yaxshi, mana salon holatlarimiz ko'rib turibsiz. Mana shu tarzda barlarimiz yecha bor ekan. Xo'p, orqa balonimiz mana ko'rib turganingizdek, patrellargacha qo'yib qo'yishgan. Gazimiz nechtali aka bu? 100 talik temirmi? Yo'q, kapron. Kapronmi? Bo'ldi. Kapron. Zapaskalarimiz bormi? Zapaska yo'q. Zapaska yo'q, ha. Mana taglardan ham bitta ko'rsatib qo'yaman do'stlar, mana avtomashinamizning tag qismlari. Xo'p, yaxshi. Aka, buni endi puli qancha? 11 million kami bor. 11 million? Kami bor. Qancha qilib beramiz aka buni? 7.5 ga bermayapti. 7.5 ga bermadingiz.
8 narsalarga berib o'ramizmi? 8 million. 8 narsalarga 8 atrofida bitadi. Bo'ldi. 8 atrofida bitadi deyapti. Ko'ringlar do'stlar, ma'qul kelsa, qaysi nomerlarga aloqa chiqsin? 94 lik. 590 79 87. Bunu dokumenti kim nomladı aka? Aka o'zimiz nomimizda. U garant Norinda mashinasi. Norinda mashinasi? Dokumentdan muammo bo'lmaydimi? Muammo yo'q aka. 100% garant. Generalni оформлена bo'laveradi. Mubodo pul yetmay qolsa-chi aka? Aka bizga naqd pul kerak-da. Naqd pul kerak. Kecha bo'lsa 7.5 million naqd pul kerak. Yo'q, mana 5 millionni bersa, bunga bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Bo'ldi. Faqat naqd pul kerak deyapti. Ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi deyapti. Avtomashinamiz mana holati ko'rib turganingizdek. Do'stlar, mana sizlarga Moskvichimizni ko'ringlar. Mana shuni qaraganda o'zi lovullab ko'zga shunday tashlanib turibdi. Bozorda ham mana 77-yilda ishlab chiqarilganmi? 77-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi yaqinda bo'lganmi deyman? Tomdan pasti. Tomdan pasti. Chiga o'tmagan-a? Xo'p, bitta tanishib chiqaylik-chi. Balonimiz to'talasi ham shu holatdami? Bo'ldi. Motorimiz holatchi. Qancha bo'ldi qilinganiga? 2 oy bo'ldi. Gazimiz o'rnagan ekan, ha? Ha, gaz. O, 60 ta gazimiz bor ekan. Radiatorimiz butunmi? Elektronika. O, akkumulyatordan, ha? Vach kattasidan qo'ygan ekansizmi? Qulga qara, u zo'r akkumulyator. Ha. O'kacham ketayli chiqildi. Zadnimiz korobkalarimiz. Yaxshimi? Bo'ldi, ovoz yo'q deyapti do'stlar. Hozir ko'ramiz. Salonni ham bitta ko'raylik-chi. Usti omad yaxshi cho'tib turibdi-ku, bitta salonni ham. Apshkalarimiz yaxshi. Berolim. O'x, chixollarda ham ishlaydi. Bu rusnolagacha ishlaydimi? Gap yo'q lekin. Audio tizimlarimiz Pioneer, magnetofon, kolonkalarimiz ham Pioneermi yoki Kenwordmi? Akkumulyator ham ishlaydi. Kolonkamiz. Kenword kolonka. Gap yo'q. Pardalari ham bor ekan, yon pardalari. Gap yo'q. O, bu gazimiz qanaqa bu? Qop bora qo'ysizlar buni. Bu temirmi, nima bu? Kapron. Yangi chiqqandanmi? Yangi chiqqandan. Ha, kaprondan. Zapaskalarimiz ham bormi? Ular kapron. Yo'q. Zapaska xibirlar, chatar yo'q. Xibirlar ular-da? Ha, bexijolar. Bu to'la yangiligicha. Mana orqa balonni ham ko'rsatib qo'ydim mana shu joyiga. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, orqa balon. Yangi. Yumshoq balonlargacha qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, aka endi buni pulini aytingchi, pulini. 18 million. 18 million? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Bozor qilishdimi buni? Ha. Qancha bermadingiz? 13 ga. 13 bermadingizmi? Yo'q, yo'q. Dokumenti bexijolar. 13.5imizni berib olamizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. 13.5dan balandmi? Ozgina bu ara. 13.5 bilan 14 orasida bitadimi aka? Gaplashamiz. Gaplashamizmi? Mubodo pul yetmay qolsa-chi? Yo, naqd to'y qilish kerak. To'y qilish kerak. Ha, to'yga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Pul zarur ekan, do'stlar. To'g'ri tushunamiz. Xato bo'l. Hamasi. Dokumentchi, dokumentchi aka, dokument. Dokumenti ham berib joylaydi. Libboy generalni devirmasa, mashina ham yuraveradi. Bo'laveradi. 50 nomer, ha, cho'tki. Bo'ldi. Telefon nomeringizni beringchi aka. 93 lik. 912. 21-22. Raqamiga mana aloqaga chiqasizlar. Ma'qul kelsa egalari bilan qolgan kamko'slarni kelishib xarid qilib olishlaringiz mumkin. Mashinamiz ideal holatda, aybi yo'q deyapti. 4 ta balonimiz yangi, motor xodovoy zadnimizlarimizni jim deyapti. Ko'rasizlar, agarda tekshirtirib olishaveradi bemalol, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Do'stlar, ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu Norindo'zinikimi? Mashinamiz? Shaharniki. Shahar, Namangan shahariki? Shaharniki. Bo'ldi.